Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Navbatdagi universal дробилка miz tayyor bo'ldi. Samarqand viloyatiga ketyapti. Klientimiz raqamlari 76 73. Universal xashay va donli mahsulotlar uchun mo'ljallangan. Buni narxi 2 300 000 so'm. Доставка si viloyatlargacha, доставка si bepul. Xo'p, alyumin motor bu, 3 kilovatli alyumin. Xo'p, mana voltmetri bor, tokni ko'rsatib turadigan. Xo'p, bu yerda qizisa o'zi tashlab yuboradigan включатель lari bor. Mana avtomat 220 ga. O'sha xavfsiz дробилка miz, pichog'i 12 tali. Xashakni o'zi tortib olib kirib ketadi. Qo'lingiz bilan bosish shart emas. Xavfsiz. Yosh bolalar ishlatsa ham bo'laveradi. Mana yerda mana 350 diametr. Xashakni shunga yarasha tashlab tursiz, o'zi tortib olib kirib ketaveradi. Bunda 3 xil setkasi bo'ladi. Buni yormaga, bunisi kepak qilib beradi mayda. Bu o'sha don tashlaydigani bu, tepasiga qo'yiladi. Motorlarimiz yangi motorlar bo'ladi. Mana bunaqangi упаковка da ochilmagan yangi motor qo'yib beramiz. Va alyumin, gralifasi alyumin, pastida esa Ariol, bu mis motor bu. Mana bu ekan 100% mis deb yozib qo'ygan. Медленный. Bu Ariol. Ariol motoridan kerak bo'lsa, mislisi 2 700 000 so'm bo'ladi. Alyumin 2 300 000 so'm. Xo'p, доставка si bepul viloyat markazlariga. Hozir mana chiqarib ko'rsatamiz somon. To'sdingmi? Hozir. Sanga qarab sekin qaboqqa surilaverasan, a? Mana. Gurgut cho'pdan ham mayda qilib yubordi. Ezib ham yumshoq qilib berdi. Bemalol molga, qo'yga beraverasizlar. Ko'rgan bo'lsalar, qo'lim bilan itarganim yo bosganim yo'q. O'zi tushib ketyapti. Mana shu bunkerga yarasha tashlasalar ham bo'ldi, 350 diametr. Xo'p, bunaqangi oldi. Mana oshiq-moshiqli, orqasi kruchokli bo'lyapti, boltli bas. Mana ochish ham oson. Qilib ochib. Almashtirilaveradi pichoqni yoki setkalarini nimasini bo'lsa, muammo emas. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar. Mana telefon raqamlarimiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка lar bor, bepul.